Blender'daki shortcut'la, yani Blender'da işləşdə ancaq tezləşdirə bilərin yaxşıca üsulu haqqında videolarını davam etdirəmiz. Bu videoda bizim köpçülüğümüzü tanış bulgan Node Wrangler deyilən add-on'u shortcut'larını, en köp işlətilədiyən, en işimizi osallaşdı bilərin shortcut'larını qorup çıxamız. Bir narsa aytib o'tishim kerak, bu videolar butunlay boshlovchilar uchun emas, chunki bu yerda sizlarda Blender bo'yicha bilimlar talab qilinadi. Xo'p, bu narsa aytib o'tishim kerak. Agar noldan boshlayotgan bo'lsangiz, bizda Blender bo'yicha professional video kurslar bor, noldan boshlab professional darajagacha olib chiqadi sizlarni. Hozirda bizning video kurslarimizga katta chegirmalar bor. Bu chegirmalar haqidagi ma'lumotlarni mana bu ekraningizda ko'rib turgan Telegram kanaldan ko'rishingiz mumkin. Demak, boshlaymiz. Bize Node Wrangler'ını o'rganish uchun o add-on'ni oldin aktivatsiya qilishimiz kerak. Edit, Preferences, Add-ons, mana bu yerda Add-ons bor va bu yerda Node deb yozsanglar mana qidirsanglar, mana oldi deb mana chiqadi Node Wrangler. Men aktivatsiya qildim hozir. Men oldinroq qildim, hozir bir tekshirdim. Xo'sh, va bize Node Wrangler'ni bilasizlar shadingda ishlatamiz asosan. Juda ham ko'p boshqa joylarda ham ishlatsa bo'ladi, lekin shadingda eng ko'p ishlatamiz. Birinci Node Wrangler'da ko'rib chiqadigan narsamiz bu birinci shortcut Ctrl Shift Click. Ctrl Shift Click nima qilib beradi? Ctrl Shift Click har qanday node'ni preview qilib beradi. Tasavvur qiling, Shift A texture, sochalar checker texture. Checker texture hozir qanaqa effekt berishi materialga qanaqa o'zgarish kiritish uchun, kiritishini bilish uchun Ctrl Shift Click qilamiz. Mana Node Wrangler aktivatsiya qilganim uchun bu narsa ishlaydi. Istalgan istalgan nimani nima dedim istalgan node'ni preview qilib beradi sizlarga o'chirib xullas Ctrl Shift click ikkinchisi bu node'larni o'rtasidagi aloqani uzishga xizmat qiladi masalan mana shu ikkalasi aloqasi qanaqa qilib uzmoqchisizlar mana bunaqa qilib olib tashlasanglar bo'ladi yoki Ctrl bilan o'ng tugmani bosib tortasizlar mana kesib tashlaysiz pichoqcha bilan kontrol o'ng tugma chap emas o'ng yoki yana bitta variant altni bosib turib любой nodni istalgan bitta nodni ushlab tortsanglar o'zi uzib yuboradi mana altni bosib turib bo'ldi bu nodlarni o'rtasidagi aloqani uzish haqidagi shortcutlar edi keyingisi bizda ikkita nodni mix qilish judayam ko'p ishlatamiz mix shaderni yoki mix RGB nodlarni judayam men shaxsan juda ko'p ishlataman sizlar ham agar blenderda materialda ko'p ishlasanglar judayam ko'p ishlatasiz masalan shift D ikkita nima bor deylik ikkita principal BSD shu ikkalasini mix qilmoqchisizlar oson Ctrl Shift bosib turasizlar bittasidan ikkinchisiga o'ng tugmani bosib tortasizlar tekshirib ko'ringlar Ctrl Shift bittasidan ikkinchisiga o'ng tugma bu faqatgina shaderlarni mix qilmaydi oddiy ranglarni ham yoki qanaqadir image teksturalarni ham mix qiladi misol uchun olaylik bitta image texture bor va yana bitta image texture shift bittasidan ikkinchisiga Ctrl Shift bosib turgan holatda o'ng tugma bilan bosib tursanglar mix qilib beradi bu mix RGB xullas o'zi bilib misol uchun shaderlarni mix qilayotgan bo'lsanglar mix shaderdan foydalanadi agar ranglarni bo'lsa mix RGB Xo'p, keyingisi, menimcha Node ranglarda eng ko'p ishlatiladigan shu bo'lsa kerak. Misol uchun biz doim bilasizlar teksturalar bilan ishlaymiz. Bizani eng yoqtirib ishlatgan nimamiz Ctrl T. Ya'ni birdaniga tekstura node'ni oladi, mapping, tekstura koordinata hammasini chiqarib beradi bittada. Agar sizlar o'zi image tashlagan bo'lsangizlar, image nusxasiga bog'liq Ctrl T ni bossanglar, mapping bilan koordinatalarni chiqarib beradi. Juda ham ko'p ishlatamiz buni. Keyingisi yana ham ajoyib agar sizlar internetdan hamma teksturalarni olgan bo'lsanglar yoki Substance Painterga o'xshagan biror programmadan eksport qilgan bo'lsanglar base color metallic roughness normallarni hammasini bittada setup qilsanglar bo'ladi hammasini bitta tashlab ulab настройка qilib chiqqandan ko'ra principal BSD bosamiz va Ctrl Shift T ni bosamiz va tasavvur qilinglar men bu teksturalarni internetdan oldinglar man hozir desktopga rabochiy stolga tashlab qo'ygandim oson bo'lishi uchun hammasini belgilaysizlar va principal setup mana hammasini to'g'irlab ulab man bu настройкаlarni ham qo'yib mana man bu roughness normal displacementlarda man color spacelarni ham o'zgartirib chiqqan o'zi non color qilib o'zgartirib qo'ygan masalan base colorda unaqa emas srgbda turibdi
displacement node'lar ular, normal node'lar ular. Xullas, chiroyli qilib setup qilib, hattoki mana bunaqa frame'larga ham olib qo'ygan. Xullas, Ctrl Shift T, men shaxsan juda ko'p ishlataman bu narsani. Xo'sh, keyingisi biz ishlatadigan keyingi narsa bu. Misol tasavvur qilinglar, men shu node'ni almashtirmoqchiman. Bizga principal PSF kerak emas. Bizga oddiy emission kerak. Shaydir, emission. Olamiz, ulaymiz. Mashina qilsa ham bo'ladi, lekin buni oson usuli o'chirib boshqatdan yaratganda ko'ra Shift S ni bosasizlar. Shaydir, misol uchun principal mana almashtirib qo'ydi. Uni o'chirib, buni ulab qo'ydi, avtomatik. Shift S. Shift S. Shaydir, misol uchun oddiy diffuse mana. Mana shunaqa diffuse diffuse bo'lib qopti. Ikkalasini belgilab nima qilib yuborma, bitta sin belgilash kerak, Shift S uchun diffuse mana. Xullas mana shunaqa narsa keyingisi. Xo'p, undan keyingisi bizada frame qilish. Shift D frame'dan foydalansanglar agar, ya'ni bir nechta narsani, bir nechta nodlarni tartibga solish uchun ularni hammasini qilamiz. Frame qo'ysanglar bo'ladi. Olaylik, masalan shu mana pastdagilar alohida, tepada alohida gruppa bo'ladigan bo'lsa, frame qilish Shift P. Mana. Keyin sizlar frame misol uchun n menyuda n ni bosdim. Misol uchun mana bu yerda nomini misol uchun belgilasa bo'ladi, tepadagi mana bu yerda nomi ham chiqdi va buni ham misol uchun Shift P qilamiz. Va buni yozib qo'ysizlar pastdagi xolisini mana bu color'ni yoqib rangini o'zgartirib qo'ysanglar bo'ladi. Misol uchun bunaqa. Bu bo'lsa, misol uchun mana bunaqa. Xullas, Shift B frame qilish. Xo'p, endi oxirgi narsa, bugun aytib o'tmoqchi bo'lgan oxirgi narsa bu Shift W. Shift W bu node wranglerni o'zini context menus. Mana shu joyda hamma shortcutlarni ko'rsanglar, mana node wrangler add-onini mana hamma funksionalni mana shu joydan ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Xo'sh, demak, bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalar mana shular edi. Blender umuman professional darajada o'rganamiz desanglar, ya'ni video kurslarimiz bor, aytib o'tdik boy hozirroq. Va hozir video kurslarga katta chegirma bor. Shu chegirmalar haqidagi ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rib turgan Telegram kanalidan topsanglar bo'ladi.